Sten. Ho'kiz. Shu seni bog'lab qo'yganmidi? Ha. Kecha esa o'z uyimni yerto'lasiga qamab qo'ydi. Jinorgor nega uyingga keldi? U Magini yigiti. Magini yigiti bormi? Bekor qilyapsan. U bekor qilyapti. Bo'ldi, bas, yetar. Menga qara. O'zi seni oshxona kursisiga bog'lab qo'ysam bo'larkan. Hoy malla, agar unga yana qo'l tekkizsang, Shunaqami? Xo'sh, nima qilasan? nima qilamanmi? Avvaliga dadangga qo'ng'iroq qilaman. Shula. Qani to'pimni qaytarib berchi. So'tak. Bechora Sten, senga rahmim kelyapti. Meni yaxshi bilmas ekansan. Yo'q, juda yaxshi bilaman kimligingni. Kimsan Sten? Basketbol jamoasining sardori, go'zal qizlarni yaxshi ko'radigan. Maktab esa qirolliging. Xalq bilib qo'ysin. Sten g'alamis. Sababi shundaki, u o'zidan kichiklarni ustidan kuladi. Kallasining o'rnida qipiq to'la qovoq. Yo'q. Bizning Sten oddiy yigit emas. Malakali ruhshunoslar tushuntirganlaridek, Stenning 3 ta sababi bor. Birinchidan, uning jismonan ko'rinishi kuchli erkak bo'lsa ham, ruhan esa u qo'rqoq yigitcha. Ikkinchidan, uning miyasi xuddi g'or odamlarnikiga o'xshaydi. Yaxshi rivojlanmagan. Shuning uchun bechora o'zini boshqara olmaydi. Yovvoyi harakatga egaligi ham shunda. Uchinchidan esa u erkak emas. Qoqilib ketma, bolakay.